Nima bo'lyapti, nimani o'ylayapsan? Okey, mana bu yaqinda qo'ygan postimizni qarang. Kvadrat metrini atigi 140 000 so'mdan xarid qilishinglar mumkin. Nima bo'pti? Okey, 140 mingdan emasda, buni yanada arzonroq qilib, obunachilarimiz uchun kelishtirib qilib bera olamizmi? Nechi pul qilib beramiz, ukam? O'zi chegirma narxi yotibdi-yu. Okey, endi hamma yoqda скидка, скидка bo'lyapti-da, mana реальный arzon narxda qilib beringlar obunachilarimiz uchun. Xo'p, 140 mingdan qo'ydik, to'g'rimi, ukam? Ha, 140 mingdan qo'yilgan. 120 ming so'mdan qilib bersak bo'ladimi obunachilarimiz uchun? Okey, 120 mingdan qimmat. 120 ming, 110 mingni maydalashmaymizda, okey. Bo'lsa bo'lsa xalqimizga bo'lsin. 1 kvadrat metrini 100 ming so'mdan qilib qo'yildi. Bularni bitta обзор ini и расцветка larni ko'rsatib chiqaysiz. Bularni, okey, mana har xil расцветка laridan bor. Har xil gullilardan, mana Eron nusxali gullilaridan kelgan, har xil размер laridan bor. Bularni faqat soni chegaralangan Goody Carpet do'konimizga kelib xarid qilishinglar mumkin.